بسم الله الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bugünkü dersimizni inşallah yangı bir mavzu bilen boşlayımız ve o mavzu ham ruzadır. İnsan namazını okup bulgenden ki, namazlarını yakşı urgeni bulgenden ki, yana bir Allah-u Teala'nın farzlardan biri, o ham ruza idi. Ruzanı yakşı urgeni ve masalalarını bacarıp kilişi kerek. Şunun için ruza masalası da biz bir nişte derslerini mana şu vacib hukumga bağışlayımız ve ruzanı elbette Ramazon oydan tashqari boshqa oylarda ham ruza tutishlik masalalari bir xil bo'lganligi tufayli bir necha qismga taqsimlaymiz. Albatta ruzani oldindan aytib o'tishimiz kerakki, ruza deganda bu faqatgina masalan ma'lum bir vaqtdan, ma'lum bir ertalabdan oqshomgacha ma'lum bir vaqtda bir nimalardan saqlanishlik, ya'ni yeguliklardan saqlanish degani emas, balki asli masalasi va asli falsafasi shundaki, inson gunohlardan saqlanishi kerak. Har qanday a'zo badanini ruzasini tutib kelish kerak. Bu nima degani? Bu shundayki, masalan, inson agar faqatgina jism ruzasini tutsa, unda yeguliklardan saqlanishi mumkin. Ammo ko'z ruzasi ham bor. Ko'z ruzasi harom narsalardan va harom narsalarga qarashlikdan saqlanish kerak. Masalan, til ruzasi ham bor ki, til ruzasida ham inson g'ibat va yolg'on va har qanday tuhmatlardan saqlanib kelish kerak. Xullas, ruza degani bu nafaqat yegulikdan, ichkulikdan saqlanish kerak, balki butun a'zoy badanda ham gunohlardan saqlanib kelishlikka aytiladi. Alloh taolo ruza Ramazondan tashqari yana boshqa kunlarda ham ruzalarni bizlarga rivoyatlardan va hadislardan ma'lum qilishcha aytib o'tgan. U ham yo vojib ruzalari bo'ladi va yo harom ruzalari bo'ladi, ki ma'lum bir kunlarga aytiladi, va yo mustahab va makruh ruzalar bo'lishi mumkin. Xush, vojib ruzalari birinchi o'rinda Ramazon oyida ruza tutishlik vojib deb aytilgan va Ramazon oylarining qazosi ham ruza deb aytiladi, vojib deb aytiladi. Ya'ni inson agar Ramazon oyida bir sabablarga ko'ra ruza tuta olmasa, uning qazosini albatta tutish kerak va u ham vojib deb aytilgan. Yana ba'zi paytlarda Ramazon oyida qasddan bir ruzani tutmasligi mumkin, yo qasddan bir ish qilib qo'yishi mumkinki, ruzasi botil bo'ladi. Unda kafora ham vojib bo'ladi. Shuning uchun insonni ruza kafforasini tutib berishlik ham vojib aytilgan. O'tgan darsimizda aytib o'tganimizdek, ba'zi paytlarda inson istijoriy ruzalarni, istijoriy ibodat va namozlarni olishi mumkin. Shunda istijoriy ruzani agar inson olsa, ya'ni bir mayitni nazarda tutib, o'shani haqqiga ruza tutib bersa, albatta pulga, unda ruza istijoriy ruzasi deb aytiladi. Ya'ni bir miqdor pulni olib, mayitni ruzasini tutib beradi. Shu ruza ham insonga vojib deb aytilgan. Pulini olgandan keyin ruzani tutib berish vojib deb aytilgan. Ruza Ramazondan oldingi Rajab oylarida ham yo ruza Ramazoni o'zida ham e'tikof bir fazilatli bir amallarga aytiladi va ana shu e'tikof o'zi aslida mustahab bir amal, ki inson albatta masjidda, jome masjidlarda 3 kun niyat qilib ruza holda ibodat bilan mashg'ul bo'ladi.
Mana shu holda ham 3-chi kuni roza tutishlik, ya'ni agar siz qasd qildingiz itikofda qolishlikka, 3-chi kunida rozasi shart deb aytilgan, ya'ni vojib deb aytilgan. Nima uchun aytamiz shart deb? Chunki faqat Ramazon oyida emas itikof. Balki Rajab oyida ham itikof tutiladi. Rajab oyining rozalari vojib rozalar hisoblanmaydi. Shuning uchun roza tutmay ham itikof qilish mumkin. Ammo agar rozada itikofda qolsak, 3-chi kunida rozasi vojib deb sanaladi. Yana bir rozalardan biri shuki, qurbonlik haj marosimida qurbonlik qilmagan paytida inson 3 kun roza tutib berishi farz bo'ladi. Masalan, qandaydir sabablarga ko'ra vojib hajlarda qurbonlik qila olmaydi. Shuning uchun 3 kun haj marosimida hajni o'zida, ya'ni Makkada 3 kun roza tutadi. Makkadan keyin esa vataniga qaytib kelib yana 7 kun tutib berish kerak bo'ladi. Ana shu roza ham vojib deb aytilgan. Yana bir nazr orqali yo bir qasam orqali roza tutishni agar niyat qilgan bo'lsa, unda u ro'zani va qasam ichish va nazr etilgan ro'zalarni tutishlik vojib deb aytilgan. Va oxirgisi ham o'tgan darsimizda aytganimizdek, ota-onaning qazo ro'zalari, namozlari aytgan edik vojib edi. Ota-onaning ro'zalari ham qazosi vojib deb aytilgan. Ki ba'zi mujtahidlar aytgan, agar bilib turib ro'zasini tutmagan bo'lsa, ya'ni xuddiki qasddan tutishni niyat qilmagan bo'lsa, ba'zi mujtahidlar aytadi, unday ota-onani qazolari vojib emas tutib berish. Mana shunday qilib, mana shu ro'zalar aytib o'tgan ro'zalarimiz vojib deb sanaladi. Yana ba'zi bir ro'zalar bor, ular harom, ya'ni ro'za tutish mana shunday bir maxsus kunlarda yo maxsus vaqtlarda harom deb aytilgan. Ulardan birisi qurbon hayiti paytida va fitr hayiti paytlarida. Yana endi qurbon va fitr faytlarini aytib o'taman. Fitr vaqti bu 1-chi Shavvol oyi, roza Ramazon oyi tamom bo'lgandan ertasi kuniga Shavvol oyi kirib keladi. Ana o'sha fitr rozasi fitr kunida roza tutishlik harom deb aytilgan. Qurbon bayrami ham, qurbon hayiti ham xuddi shunday 10-chi Zilhajja oyida haj marosimlari tamomlanish vaqtida qurbon hayitida roza tutishlik harom deb aytilgan. Va ma'siyat uchun, ya'ni bir gunoh qilishlik uchun inson nazr qilsa, masalan men nazr qilaman faloncha odamni qasdini olish uchun magazinni o'g'irlasha, ya'ni magazinga o'g'irlikka tushishi, men niyat qilaman, nazr qilaman deb aytadi. O'g'irlik bu ma'siyat va gunohdir. Agar inson gunoh uchun ham qasam ichsa yo gunoh uchun roza tutishni niyat qilsa, bu harom deb hisoblanadi. Yana ham tashriq kuni roza tutishlik harom deb aytilgan. Bu 11-chi, 12-chi va 13-chi Zilhajja oyining kunlarida, ki inson Mino paytida bo'lsa, o'sha paytlarda roza tutishga haqqi yo'qdi deb aytilgan. Ilgari mana bu din islom dinidan oldin bir roza bor edi. Ki Hazrat Maryam ham tarixda yozilgan va Qur'oni Karimda ham aytib o'tilgan sukut ro'zasini saqladilar. Bu sukut ro'zasi islom dini kirib kelgandan keyin harom etilgan. Ya'ni inson ro'za tutadi hech kim bilan gapirmaslikka. Ya'ni shunday niyat qiladiki, hech kim bilan gapirmaydi kuni bilan. Mana shunday niyat qilish va ro'za tutishlik bu harom deb aytilgan. Visol ro'zasi ham harom deyilgan. Visol ro'zasi nimadir? Masalan, agar inson bugun niyat qilib ro'zasini boshlagan bo'lsa, oradan hech qancha o'tmay, ya'ni bir kun o'tib, oradan hech qanday aqot yemasdan 2-chi ro'zasini kuniga bog'lab kelsa agar, ya'ni hisoblanadi 48 soat ro'za tutgan hisoblansa, unda bu ro'za ham harom sanaladi. Shuning uchun albatta ikkita ro'zaning o'rtasida bir miqdor iftorlik qilishlik shart va farz deb aytilgan. Agar iftorlik qilmay, albatta bilib turib shu niyatdagi 2 kun paydarpay roza tutaman deb niyat qilgan bo'lsa, bu ish harom deyilgan. Ammo agar haqiqatan ham ochlik jihatidan, yo'qchilik jihatidan hech narsa topolmaslikdan 2 kun roza tutilsa, u aybi yo'qdi deb aytilgan. Yana ham ro'zalar shuni vaqtdagi Sha'bon oyini oxirgi kunida,
ya'ni agar inson Sha'bon oyida oxirgi kunini Ramazon oyi deb niyat qilsa, u niyati harom deb hisoblanadi. Chunki u Ramazon oyiga kirmagan bo'ladi. Yana ham aytilganki, agar farzandi mustahab namozini ota-onasidan ruxsatsiz yo bobosidan, ya'ni otasidan ruxsatsiz niyat qilgan bo'lsa, oddiy mustahab namozini niyat qilgan bo'lsa va otasi rozi bo'lmasa, ya'ni rozisizlik, ruxsatsizlik ro'za tutgan bo'lsa, u ro'zasi harom deb sanaladi. Va bu haromligida ham farqi yo'qdi. Keyinchalik otasi rozi bo'lmasa, albatta yana bitta harom ro'za deb sanaladi. Ya'ni inson ikkita holatida harom ro'zasiga mubtalo bo'lishi mumkin. Bu birinchisi, otasidan ruxsatsiz mustahab ro'zasini tutish va otasi rozi bo'lmagan mustahab ro'zasini tutish. Bu ikkita masala, ikki xil albatta. Birinchisi, otasi bexabar ruxsatini so'ramay farzandi mustahab namoz tutadi. Bu harom. Albatta ruxsat olish kerak. Ikkinchi masala esa, yo'q, ruxsat biladi otasi, ammo ruxsat bermayapti bu mustahab ro'zasini tutishlikka. Unda u ro'za ham farzand uchun harom sanaladi. Va inson albatta ehtiyoti vojib deb aytilgan bu ishlardan saqlanish kerak. Xuddi shunday, agar ayol zoti, ya'ni masalan erini ruxsatsiz mustahab ro'zalarni tutishni niyat qilgan bo'lsa va eri ruxsat bermagan bo'lsa, unda u ro'zasi ham harom sanaladi va mumkin emas deyilgan. Va xuddi shunday aytganimizdek, eri xabari bor ro'za tutishlikdan xotinini, lekin ruxsat bermaydi. Yo'q, xotin, sen ruxsat bermayman sana mana shu mustahab ro'zasini tutishlikka desa, unda ham bu ish harom sanaladi. Ya'ni ro'za harom deb, gunoh deb hisoblanadi. Mustahab ro'zalar albatta yilning 365 kunida ham bo'lsa ham, harom kunlardan tashqari qolgan kunlarda ro'za tutishlik mustahab deb aytilgan. Harom ro'zalarni ham birma-bir sanab o'tdik. Ana shu ro'zalardan tashqari ro'za tutishlik mustahab deb aytilgan. Lekin ba'zi kunlarda rivoyatlarimiz va hadislarimiz ba'zi kunlarni ro'zasini ta'kidlab aytganlarki, bu ro'za tutish mustahab. Masalan, haftani payshanba va juma kunlari ro'za tutishlik, ya'ni har payshanba juma kuni ro'za tutishlik mustahab deb aytilgan. Ammo qamariy oylar bo'yicha-chi? Chunki qamariy oyla degan biz, ya'ni arab oylariga munosib bo'lganligi uchun aytiladi. Qamariy oylarda esa 10 kunning, ya'ni 10 kundan keyin birinchi chorshanbasida ro'za tutishlik. Qamariy oyda agar 10 kundan keyin birinchi chorshanbada ro'za tutsa, mustahab deb aytilgan rivoyatlarda. 13-chi, 14-chi va 15-chi qamariy oylarning kunlarida ham ro'za tutishlik mustahab deb aytilgan. Payshanba, ya'ni birinchi oyning payshanba kunida ham ro'za tutishlik va oxirida ham, ya'ni oyning boshida birinchi payshanbasida va oyning oxirida, oxirgi payshanbasida ham ro'za tutishlik mustahab deb aytilgan. Yil davomida ham ba'zi bir kunlar bor ki ta'kidlab aytilgan mustahab ro'za tutishlik. Masalan, Muharram oyining birinchi kunida va uchinchi kunida ro'za tutishlikni mustahab deb aytilgan. Payg'ambarimizning tug'ilgan kunlarida, milodlarda ham ro'za tutishlik, ya'ni 17 Rabiul Avval kuni mustahab deb aytilgan. Sha'bon, Rajab oylari, bu oylarda butunlay, ya'ni boshdan oxirgacha ro'za tutishlikni savobi juda ham ko'p ta'kidlab o'tilgan rivoyatlarimizda. Mab'as kuni 27 Rajab oyida payg'ambarimizning payg'ambarlikka erishgan kunlarda ham ro'za tutishlik mustahab. Bu kunlarni albatta aytib o'tishimiz esingizda saqlashligini istayman. Dahvul arz ham xuddi shunday bir kunki, 25 Zilqa'da oyida kelib chiqadi. Yer yuzida quruqlikka chiqqan kun deb rivoyatlarda aytilgan va albatta o'zini qissalari bor. O'sha kuni ham ro'za tutishlik mustahab deb aytilgan. Inson 1 va 9 Zilhajja oyida ham ro'za tutishligi mustahab. Arafa kuni, 9 Zilhajja oyining Arafa kunida ro'za tutishligi ham juda savobi katta albatta aytilgan. Agar bu ro'za tutishlik bilan beholik holatida ro'zasiga va duosiga zarar yetkazayotgan bo'lsa, ya'ni duo o'qishlikka ro'zasi zarar yetkarsa, unda ro'za tutmasa yaxshiroq. Kelgusi bahsimizda aytamiz, makruh deb hisoblanadi. Va mubohila kuni, ki 24 Zilhajja oyida mubohila kuni, payg'ambarimiz xristian olimlari bilan
bahslashib qolganlardan keyin bir-birlariga nifrin va la'nat aytishlikni qaror qilgan kunlarda mubohila kuni deb aytiladi. O'sha kuni ham roza tutishlik mustahab deb aytilgan. Endi ba'zi paytlarda inson ro'zalari makruh holatlarga aylanib qoladi. U kunlar qanday kunlar bo'lishi mumkin ki insonning ro'zalari makruh bo'lsin? Masalan, agar mehmonchiligiga borsak, mehmonchiligimizda oz muddat, masalan, vaqtimiz ko'proq bo'lib qoladi. Bir kun emas, balki bir hafta, 10 kun qolishimiz mumkin. Shunda roza tutish niyatini qilamiz. Lekin agar mezbon ruxsat bermasa, ya'ni ijoza bermasa sizga mustahab ro'zalarni tutishga, chunki mehmonchilik har qanday holatda bo'ladi. Musofirchilikda 10 kundan ziyod qolayotgan joyda niyat qilinsa, roza tutish mumkin. O'shanda ham mehmon bo'lgandan keyin mezbondan ruxsat so'rash kerak. Yo o'zimizning vatanimizda, masalan, o'zimizning vatanimizda faqat boshqa shahardan kelgan bo'lishi mumkin, u ham shunday 10 kundan ziyod qolish niyat qilsa, mehmondan ruxsat so'rab, keyin roza tutishligi mumkin. Yo hatto ba'zi paytlarda bir kunlik o'zimizning o'sha yurtimizdagi o'zimizning deylik bitta shahardan bo'lgan hech qanday musofir emas, u bizda qolish niyatida kelgan bo'lsa, u ham mustahab ro'zasini tutmoqchi bo'lsa, sohibxonadan, ya'ni mezbondan so'rashligi shart. Yana ham xuddi shunday, agar ruxsat bermasa, bu makruh bo'ladi. Ruxsatsiz ham ro'za tutishlik ham makruh deb aytilgan. Farzand agar ota-onasidan ruxsatsiz so'rasa, mustahab namozlarni makruh deyilgan. Aytib o'tganimizdek, ba'zi joylarda harom, ammo ba'zi joylarda mustahab. Farzand agar ota-onasidan ruxsatsiz roza tutsa, makruh deb aytilgan. Ashuro kuni ham roza tutishlik makruh deyilgan. Albatta, bu haqda rivoyatlar bor. Ba'zi paytlarda, chunki rivoyatlarda aytilgan Ashuro kuni yaxshi emas, ba'zilarda rivoyatlarda to zuhr va asrgacha roza tutishlikni savobi aytilgan, ularni jamlab makruh hukmini chiqarganlar. Arafa kuni ham aytib o'tgan edik, agar duoga zarar yetkarsa makruh deyilgan. Va Eid qurbon kuni, ya'ni roza kuni bilmadiki bu Arafa kunimi yo qurbon kunimi, chunki aytib o'tganimizdek Arafa kuni 9-chi Zilhajja oyi, 10-chisida esa qurbon hayiti. Bilmadi bu Arafa kunimi yo qurbon hayitimi. Agar qurbon hayiti bo'lsa ki harom bo'ladi. Arafa kuni bo'lsa savob bo'ladi. Ikkilangan holatda roza tutishlik makruh sanaladi. Shunday qilib mana shu vojib, mustahab, makruh ro'zalarni sizlarga aytib o'tdik birma-bir. Inshaalloh kelgusi darsimizda ham roza haqida va niyatlari haqida davom ettirib aytamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Robbana ya robbana ya robbana ya robbana waghfir lana warhamna ya robbana robbana ya robbana ya robbana waghfir lana warhamna ya robbana ya robbana robbana ya robbana ya robbana waghfir lana warhamna ya robbana robbana ya robbana ya robbana